Hammanglarga ko'pdan-ko'p rahmat. Bergan chavaklaringlar bilan texmi bir ilhomlar kelyapti. Mana ko'rib o'tiribsizlar, biz LED ekronga bizning ilida yashab o'tgan ham hozirgi davrimizda yashayotgan pishqadam ustoz chaqchaqchi akalarning do'st birodarlarimniki suratini LED ekronga chiqarib qo'ydik. Endi buningki maqsad nima desak, men Ro'zaxon yolg'izli o'zimning tirishchiligim bilan Ro'zaxon bo'lib, bugünkidek sahnaga chiqib sizlarga xizmat qilish fursatiga ega bo'lgan emas. Mening mushunchalik bo'lishimda, mushu ustozlarimningki nihoyat ko'ngil qo'yib tarbiyalashi, meni qo'llab berishi, yetaklashi ostida bugünkidek sahnada turib sizlarga xizmat qilyapman. Barliq chaqchaqchi ustozlarimga chin dilimda rahmatim aytaman. Rahmat sizlarga. Endi bu noqul holatda chaqchaq degan gap chiqsa, ya chaqchaq to'g'riliq gap bo'linsa, birinchi bo'lib bizning yodimizga keldigani chaqchaq peshvorimiz hayot vaqtida Hayot Nasriddin apandim deb ta'riflanib bo'lgan, o'zining nodir asarlari, nodir chaqchaqlari bilan nurg'un chaqchaq tadqiqot temalariga sababchi bo'lgan bizningki katta shaxsimiz chaqchaq peshvorimiz Isom Qurbon akani sharaf bilan eslab o'tganmiz. Hamda Isom akam o'z davrida chaqchaqni nihoyat yuqori mahorat bilan o'rindab, xalqimizga estetik zo'q bergandan sart nurg'un yaxshi qobil shogirdlarni tarbiyalab yetishtirib chiqib, ili xalq chaqchaqninki uzilib qolmay, kundan kunga taraqqiy qilishiga zo'r tuhfa qo'shgan Isom akam. Hamda masalan Isom akamning shogirdlaridan musho Shavkat akam, Jumash, Farhod akam, Ahmad akam, Latif akam, Solih akam, marhum Tudaxon akam, Hibi akam qatorliq dangdar shogirdlarni Isom akam yetishtirib chiqqan. Endi bizning davrimizga kelganda men Javdat, Arpat qatorliq biz yosh chaqchaqchi bolalarning davrida biz Isom akam bilan bevosita uchrashish fursatimiz ko'p bo'lmagan bilan mushu tarbiyalarni, mushu Isom akam yetishtirgan shogird akalardan, mushu akalarning izchil yurak qinini sarf qilib bizni tarbiyalashidan biz qabul qilib bugünkidek kunlar kelyapmiz. Ininkendan yana bir ko'nglimdagi bir xo'shalligim bizning ili xalq chaqchig'i 2011-yili 5-oyning 23-kuni mamlakat darajalik g'ayri moddiy madaniyat marosimlarini qo'g'dash turiga kirgizildi. Buningdan biz chaqchaqchilarni shaplandik. Biz Isom akam bilan bevosita uchrashish fursatimiz ko'p bo'lmagan bilan mushu tarbiyalarni, mushu Isom akam yetishtirgan shogird akalardan, mushu akalarning izchil yurak qinini sarf qilib bizni tarbiyalashidan biz qabul qilib bugünkidek kunlar kelyapmiz. Ininkendan yana bir ko'nglimdagi bir xo'shalligim bizning ili xalq chaqchig'i 2011-yili 5-oyning 23-kuni mamlakat darajalik g'ayri moddiy madaniyat marosimlarini qo'g'dash turiga kirgizildi. Buningdan biz chaqchaqchilarni shaplandik. Chaqchaq so'yar har millat xalqi beshi ko'kka yetkidek xush bo'ldi. Chunki bizning davlatimiz bizning chaqchig'imizga ko'ngil bo'lyapti shu. Endi eng oxirgi tiligim ili xalq chaqchaqlarining texma yaxshi o'rindilib, texmi taraqqiy qilib, avtonom rayonimizdan halqib ishkirdagi cho'ng-cho'ng sahnalarga, hatto xalqaro yuzinib ketishini chin dilimdan umid qilaman. Rahmat sizlarga. Budra o'ynaydigan temamizni tonilish deb qo'yib oldik-da. Endi bu chunki bu tonilish deb tema qo'yishga sabab bu hozir jamiyatda o't modi bo'layotgan bir tema-ku bu. Uy bisib tonilyapti. Qaya qarsang tonilishning jidili. Endi do'yin, shavshiping, shipinxav deganda katta taratqularimizni yo'l qo'yibadi. Endi sen do'yinlarda yaxshi aktiv energiyalik narsalarni chiqarib, farzand tarbiyalash to'g'riliq chiqarib, hatto xotinlik bir bola buvusini beqibmi tonilib ketdi. Nihoyat katta ahamiyatli narsalar bilan tonilib ketgan tonilg'uvchilarimiz bor. Bularga chin dilimizdan rahmatimni bildiramiz. Endi nima qilib, qanday tonilib, qanday manfaat yetkazma bilan chattig'i yo'q. Tonilishni maqsad qilib olib adamni sal zirgandirib qo'ydigan, hatto mana quloq yiqib deyishdimi numus qilgan gaplarni o'chiqashkar deyotgan ashraf bir turkum tonilg'uvchilar bor. Endi bularga meniki baho berish salohiyatim yo'q. Endi bu tonilish degan temaning yana birisi mashhad o'tagan sizlarga bek yaqin tema-ku. Hammanglar tonilib butun xalqimizning qalbidan nihoyat yuqori hurmat, yuqori martabaga ega bo'lgan tomoshabinlarimiz. Endi men o'yladim bu tonilish degan atalg'u odamlarga, artistlarga qartilib qolgan atalg'u emasga bu. Masalan, vatanimizningki ta'ami maydoni mana butun dunyoga tonilgan. Shundaqmi? Sadichin sepinimiz butun dunyoga tonilgan bir parcha kishidan bizning junguni eslaydi.
Sayya deymiz, katlı Sayya şehirleri var. Onun sırtında Xotanning Atlisi, Xotan Gilmi, Xotan Qashtishi muşlarning hamısı tonulup ketganlar. Endi maqsad nima deganda shu qimmati bor, haqiqiy qimmati bor narsa ashta tonildi ekan-ku. Endi men o'yladim, o'sha tonilgan ustoz akalarimizning hamısı tonilib olma deb tirishgan emas. Shu kasbini, yuragini berib, 10 yil, 20 yil yaxshi qilib, ustozlardan ugunib, izchil yurak-qinini sarf qilgan ekan, ininkanda xalq o'zi tonib olganda, Ahmet Çaktam yaxshi aytadi, Dilshod Raydin yaxshi aytadi, Xalmurat Umar aytotni yaxshi deb o'zligidan tonilib oldi ekan. Demek şu ecri ba, kıymeti ba narsalar tonulurken demekçi. Hoş emse ben bu tonuluş diyen temamını hem de resmi bir başlayıp getiriyorsun. Rahmet. Hem de bu mesela tonulgan, mesela bilimi bilen tonulganlar ba. Alim boğan, injener boğan, akademik boğan diyendek. Onun kendinden sanat arkalık tonulganlarımız var. Mesela şu Dilshod Kam, Ahmet Kam, Xalmurat Kam, Ahmet Kam. Gülbekredem iş taptım mevzumga hozir. Emre Güldem, Mahmud Kam. Bala kaldım mı men? Ablet Kam mana. Ümit Kam ba. Yusufcan Kıyım Kam, Ferhat Kam. Boldu kıldanlar benim. Esker Muhtar mana. Yani kim kaldı? Vay sen kim turup ne seviyorsun? Bo'ldi. Shuna başlamışlar tonuldigan gap. Da endi mishta tonulg'uchilar bor-ku. Voy, Parizod qapti-ku. Buni tonimamsam. Parizod g'ine. Mushundaq tonulganlar bor. O dadam olyotdi. Mushunaq ekan dadamni tonilib keta. Dadam. Cho'lpon bo'lib ketsa dada. Nur Nisa adamlarla faaliyetler veriyor. Akbarat ilan kılıçları katmışıp. Şirketteki tebrik sözlerini de kesen oldu. Parizod bir gırım buyumlarga bir ilanlar çıkıyor. Üz çaplağın hop yetkesen. Oğlum uçuşkende davalayamdı. Dilshod Kamlar bilan çaşlarını üstürüp, So'parisin tang etib. Inch shaylan chigirgan bo'lsa. Ya bo'ldi, o'zmeni odam bu. Chaqchaqildik-a, deb chaqchaq shu qildim-da malda. O malida chaqchaq qilmoq oson. Hamisining mijoz xarakterini bilsa, laqimini bilsa, kim nima qilgan, kim qanday, kimning to'g'risini, kim jutirib aytgan, hammani bilgan ekan, o't chiqarib yetman malda chaqchaq qilib. Bir yil chaqchaq qilib, malda sal obro'li bo'lib qoldim. Jirma, uzoq dedi, da qo'yma. Ama tamayim sal cho'ngroq yala chaqchaq qilsam degan bir arzu kirdi-ku. Chapchal nohiyaga bir to'yga tushdi. Uyadimi chang chiqarib aytdim. Şuna gulculuk bir işgal hakimiz ama Afgan yaman peyz çakçaklı sen ki cuma dedi. Endi bir şege bir hücum qilib baqsam. Şege endi sal taynim yetqib atgan vaqtlarda va sal tamayim ba mezgilla. Deb turadim, bir yil o'tgandan keyin bir akamiz saqam şede bir to'yatdi. Bir tushpamam sa dedi. O ma'qul aka jiri, deblar mashinasi bilan tushdik. Dungmal sepangda bo'lgan o'tirish shu. Mashinani mana to'xtatib qo'yib, mashina ichida o'tirsak, lis adam. Abi Hüsam kam keldi. O Hüsam kam. O Hüsam kam yetleyim. Payındazmasın. Mışa aşkılaysın komdu. O şey dikende çakçakçı diyeninin itibarı. Davat deme. Tudağın kam geldi. Tudağ kötürüp aşkıla pelenpedin. Köte. Parat burdunlama. Parat kelsin onday. Ya Şavkatçı maşı evetınla bulunla. Oy ot. Çay koyuvatkan, tamak sevatkan, köpünün yumuşuğunu koyuvatkan. Toxta emdi men maşinden düşsem. O ruzaqın köptü. Dep kitudu. Dep men. Жақсыда іч деп бәкір қылапты мәді, да? Болды әка, әмді біз кірейлі деп башындың түштік. Да, мен бақсам. İnsan қарап мұ қоймей де манға? Бұл мала тонмамды. Да қалдым? Сайып қантып қа, сайып қалар тондығы деп, сайып қаларының алдыдың ұяқы 3, бұяқ 4 өтіп бақтым. Ütürüp мұ қоймей де манға елқыла? 10 tin qamı diyeceğim o beni. Şunlar sorun kirepli şunlar tudağın kam, İslam kam da katlı yerlerde otadı. Ben şu ılgı
Ayak arlaşlı bir yerde oturdu. Etrafında canlı ayak.